Endi quyidagi savollarni taqqoslaymiz. Mana bu quyidagi 5 ta misolni ko'rib chiqamiz. Buning uchun biz quyidagilardan foydalanamiz. Birinchisi y teng arksinus x funksiya minus 1 1 oralig'ida aniqlangan va bu oralig'ida o'suvchi y teng arc kosinus x funksiya minus 1 1 oralig'ida aniqlangan va bu oralig'da kamayuvchi y teng arc tangens funksiya arc tangens x x ning barcha qiymatlarida aniqlangan bu funksiya o'suvchi arc cotangens funksiya x ning barcha qiymatlarida aniqlangan va bu funksiya kamayuvchi. Shundan foydalanamiz. Xo'p, o'suvchiligidan qanday foydalanamiz? O'suvchiligidan agar x1, x2 mana bu oralig'iga tegishli sonlar bo'lsa va mana bunday tengsizlik bajarilsa, u holda arksinus x1 kichik arksinus x2 tengsizlik bajariladi. Va kamayuvchiligidanchi agar x1 va x2lar minus 1, 1 oralig'iga tegishli bo'lsa va x1, x2lar mana bu tengsizlikni bajarib qanoatlantirsa, u holda arc cosinus x1 katta arc cosinus x2 tengsizlik bajariladi. Arc tangens o'suvchi ekanligidan x1 va x2lar mana bu tengsizlikni qanoatlantirsa, bu holda arc tangens x1 kichik arc tangens x2 tengsizlik bajariladi. Va nihoyat arc tangens uchun bu kamayuvchi ekanligidan biz quyidagicha foydalanamiz. X1 x2lar mana bu tengsizlikni qanoatlantirsa, bu holda arc tangens x1 katta bo'ladi arc tangens x2 dan. Mana bu tengsizlikni bajariladi. Biz shulardan foydalanib biz quyidagi sonlarni taqqoslaymiz. Va birinchi misol. Hop, bu yerda shuni ham ta'kidlab o'tamiz. Agar bu tengsizlik bajarilsa, mana bu tengsizlik bajariladi. Teskari tomonga ham bajariladi. Mana shuni ham aytib o'tamiz. Endi mana bu sonlarni taqqoslaymiz. X1 ni o'rnida 1 taqsim izosda 3 kelyapti. X2 ni o'rnida 2 taqsim izosda 10 kelyapti. X2. Demak, bu sonlarni taqqoslash uchun biz x1 va x2larni taqqoslaymiz. Demak, 1 taqsim izosda 3 kattami yoki 2 taqsim izosda 10 mi? Agar bu sonlarning qaysi biri katta ekanligi birdaniga ko'rinmasa, unda biror tomonga tengsizlik belgisini yozamiz. Masalan, bu tomonga. Hozircha ko'rinmayapti. Yana tengsizlikni kvadratga ko'taramiz. Chunki ikkala tomon ham musbat. 1 taqsim 3 4 taqsim 10. Endi bu tengsizlikni o'rniga biz mana bu tengsizlikni tekshirishimiz yetarli ekan. Bu yerda 10 ni bu yoqqa ko'paytiramiz, 3 ni buni suratiga ko'paytiramiz. Bu holda 10 kichik 12 tengsizlikni hosil qilamiz. Bu tengsizlik to'g'ri. Demak, mana bu tengsizlik to'g'ri, demak bu tengsizlik to'g'ri ekan. Bu holda bu tengsizliklar bajarilsa, birinchi mana bu arksinusning bu oralig'ida o'suvchi ekanligidan mana bunday foydalanardik. Demak, mana bu yerda quyidagicha tengsizlik bajarilar ekan. X1 x2 dan kichik, demak arksinus x1 arksinus x2 dan kichik bo'ladi. Xo'p, shunday qilib javob mana bunday tengsizlik o'rinli. Ikkinchisiga o'tamiz. Bu yerda ham xuddi shunday mulohaza yuritamiz. Arksinuslarni taqqoslash uchun biz minus 2 taqsim 3 va minus 4, 3 taqsim 4 larni taqqoslaymiz. İkinci misol. Minus 2 taqsim 3. Minus 3 taqsim 4. Bunun qaysi biri katta? Bu yerda ham birorta tomonga tengsizlik qo'yaylik. Birdaniga ko'rinmagan hollarda demak shunday birorta tomonga tengsizlik qo'yamiz. Minus 1 ga ko'paytiraylik. Bu holda 2 taqsim 3 3 taqsim 4.
Mana bu tensizlik o'rinli bo'lish uchun mana bu tensizlik o'rinli bo'lish kerak. Agar bu o'rinli bo'lish uchun 4 ni 2 ga ko'paytirsak 8, 3 ni 3 ga ko'paytirsak 9. Lekin bu tensizlik bajarilmaydi. Bu noto'g'ri. Mana bu yerda teskari tensizlik bo'lish kerak. Demak, mana bu yerda bunday tensizlik bajarilish kerak. Demak, bu yerda bunday tensizlik, bu yerda mana bunday tensizlik bajarilish kerak ekan. Shunday qilib biz minus 2 taqsim 3 va minus 3 taqsim 4 lar orasida mana bunday munosabatni hosil qildik. Demak, bu yerda ham funksiya o'suvchi degani unga mos arsenuslar uchun ham xuddi shunday tensizlik o'rinli bo'ladi. Shunday tensizlik bu yerda ham shu tomonga qaragan tensizlik bo'ladi. Xo'p, keyingi mana bu arkosinuslarni taqqoslaymiz. 3-chi misol. 1 taqsim ildiz ostida 3. Bunu taqqoslash uchun biz 1 taqsim 3, 1 taqsim ildiz ostida 3 va 1 taqsim ildiz ostida 6 larni taqqoslaymiz. Va 1 taqsim ildiz ostida 3 katta 1 taqsim ildiz ostida 6 dan, chunki buning mahraji kichik. Buning mahrajidan birinchi kasrning mahraji kichik. Shu sababli mana bunday tensizlik o'rinli bo'ladi. Arkosinus kamayuvchi agar tensizlik bunday bo'lsa, u teskari tensizlik bajariladi. Aksincha mana bu yerda bunday tensizlik bajarilsa, bu yerda teskari, shunga teskari tensizlik bajariladi. Demak, kamayuvchi bo'lganda bu yerda teskari tensizliklar yo'nalishi teskari bo'ladi. Bu yerda ham mana bunday tensizlik bajarilganligi uchun bu yerda arkosinuslar uchun mana bunday tensizlik bajariladi. Shunday qilib, arkosinus 1 taqsim ildiz ostida 3 bu sondan kichik ekan. Navbatdagi misol arktangens arktangenslarni taqqoslaymiz. 4-chi misol. Buning uchun biz 2 ildiz ostida 6 va 5 ni taqqoslaymiz. Bular orasida mana bunday tensizlik o'rinli, chunki kvadratga oshirsak, ko'tarsak, bu yerda 4 ko'paytiruv 6, kichik, bu yerda 25. Bu 24 ga teng, 24 25 dan kichik. Demak, mana bu tensizlik o'rinli. Arktangensni esga olamiz. Arktangens o'suvchi. Bu degani mana bu tensizlikdan bu tensizlik kelib chiqadi. Demak, mana bu yerda quyidagicha tensizlik bajarilar ekan. Va nihoyat arktangens 5-chi misolga o'tamiz. Buni taqqoslash uchun 8 bilan 10 ni taqqoslaymiz. Bu yerda ko'rinib turibdi, 8 10 dan kichik. Bu holda arkkatangens kamayuvchi ekanligidan biz quyidagi tensizlikni hosil qilamiz. Demak, kamayuvchi bo'lsa teskari tensizlik bo'lishi kerak. Bu yerda bu tensizlikka teskari tensizlikni yozishimiz kerak. Shunday qilib biz bu sonlarni taqqosladik.